Voy, aka! Nima gap, kam, tinchlikmi? Va ancha Shuhrat akam tomlarga yetib qolibdi. Yo'q, sal sekinroq, vahima qilma, nima Voy, bo'pti? aka, do'konlarni chochib tashlab, hamma yog'iga baqir chaqir qilib yuribdilar. O'zidan o'zi bo'lmagandir, nimadir sababi bordir. Va bilmayman, aka, mana bitta kirib olib, скидка, доставка nimadirlar deyaptilar. Odam qo'rqitib tashyaptilar, aka. Qani, sababini bilaylikchi. Yuring, aka, ko'rsataman. Qani, ketdi. Shuhrat aka, bu shogirdlar nima vahima qilib yuribdi? Nimadir tekin bo'lib ketibdi deydimi? Keling, keling, kim vahima qilyapti? Azizda. Jinniroqmi? Ne, vohmajonku. Vohma yo'q, mana. Mana. Shu tekinmi bu? Nimasi tekin buni? Tekin emas, bu atirli, bu original atirlarni mana lyuks kopiyalarni olib kelib qo'yganmiz mana. Tanib. Sifatiga javob. Lyuks kopiya mana, набор lari ham bor. Mana assortimentlari zo'r, bomba. Assortiment yaxshi ekan lekin. Narxlari ham zo'r, доставка lari ham ichida bularni. Shu bilan доставка si ichida Ramazon oyiga nechi pul bo'ldi? 100 ming. 100 ming so'm, Доставка si bilan ichida Ramazon oyiga 100 ming qilib 100 ming so'm ekan. Набор lari ham bor ekan. Bor, mana ochib ko'rgan mana ekan mana. Bularni 200 ming qilib beramiz mana. Yomon zo'r chiqibdi-yu, asal chiqibdi-yu. Louis Vuitton, Mana Victoria Bombshell mana, shim sifat. O, Pacific California bor Bular ekan, lyuks Imagination bor kopiya. ekan. Yaxshi, sifati zo'r. Xo'p, набор ni nechi pul qilib beramiz? Набор lar 200 ming so'm доставка ichida. 200 ming so'm доставка. Mana ichida. Chanel'lar mana женский, мужской. Ha, bu Louis Vuittonlar mana. Достойный Coco bo'pti. Chanel. Zo'r bo'pti, aka. Mana shunday vohma deyapti. Vohmajon. Ikkinchi pavilyon 100-do'kon kelaverasizlar, xizmatinglardamiz, jigarlar.